Assalomu alaykum, hurmatli dehqon fermerlar. Mana bugun biz, mana, xudo xohlasa, suvimiz chiqdi, ko'rishlaring mumkin. 219 litr. Pastga qarab, сразу. Вообще zo'r. Mana. Juda a'lo darajada ishlayapti. Sizlar ishlasalar, qolipga qo'yib qo'yinglar, o'tganda havo olish kerak, to'g'rimi? Mana. Вообще donak. Juda chiroyli. Hurmatli do'stlar, kimgadir shunday xizmat kerak bo'lsa, Yashnarado. Sila u yoq. Mana. Qizilni bosib qo'ying. Yo'q, qizil bosmay tursin. Baqaraga ketqalyapti. Taniyadan o'tsa to'xtang. Mana dahshat. Nechiga amki? Mana do'stlar. Mana shular to'xta, xudo xohlasa. Dahshat. Vau, ajoyib, ajoyib. Mana hozir biz ko'rsatamiz. To'xta! To'xta. Bila ovlamiz. Kech qolyapti hamma ishga. Yoqlarga ketish kerak, og'uzochar. Mana do'stlar, xudo xohlasa. Mana shu joyga qo'ydik. Xudo xohlasa. Amper 56 amper ishlayapti. 56. 56 amper. To'klari ham вообще zo'r. Salim akamizni щит i juda to'kalar qo'yilgan bu joyga. 219 lik turba. O'chirishingiz mumkin endi. Wow, o'chdi mana. Nasosimizda mana shu joyga qo'yganmiz. Mana. Juda chiroyli qilib отвод larni ham juda chiroyli qilib bukilgan. Hop, amperlariga ham juda qattiq нагрузка si bor. Отвод bukishda ham e'tibor bersanglar, mana shu joylariga ham bitta отвод bilan buksa ham bo'lar edi. Misol 10, 12 amperga ko'tarilganda ham 4-5 kilovat расход ko'payib ketadi. Xudo xohlasa, чётко qilib, montajlarni qilib, mana bu joyda ham 3 ta центробежный насос ishlayapti. Hozir bu joyga hozir hop 56 amper bo'lsa 20 kilovat, 24 kilovat atrofida расход qilyapti. Juda chiroyli. 25 kilovat nasosimiz endi bu ishlagandan keyin yana amperlari ham tushadi. Soatiga xudo xohlasa 500 tonna suv beryapti. Hammaga rahmat. Kimgadir shunday xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsalaring, chiroyli qilib ishlaringni bitkazib beramiz do'stlar. Mana bu joyda 160 kilovat nasos bo'lgan. Bundan 1 2 3 4 5 6 kishi foydalanishgan. Mana bunaqa narsalardan zerikkanliklari uchun bizga mana глубинный nasos qo'yib bering deyishdi. Kelib, установка larni qilib, mana choklari ham juda chiroyli chiqqan. Chiroyli qilib ishni tugatdik, xudo xohlasa. Mana электрощит lari ham juda oldin ham mana bu joyga ham qo'yib berganmiz. Mana ishlab turibdi bular ham. O'sha ishimiz yaxshiligidan sheriklari ham chaqirishib, boshqa qilishib, kafolatli xudo xohlasa nasoslarimizda hamma запчасть lari bor. Hammaga rahmat. Bittadan лайк, комментария, qandaydir savol javoblaring bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Oraliq masofasi 50 metr oshiqroq. Mana подъём ini ko'ryapsizlar. Подъём i ham нормальный подъём bor. Hammaga rahmat.